bizning organizmimiz juda murakkab tuzilgan bo'lib ko'plab a'zo va to'qimalardan hamda qariyb yuz trillionga yaqin hujayralardan iboratdir xo'sh organizm yuz trillionga yaqin ishchisi bor bir katta korxonani qanday boshqaradi va uni yaxlit bir tizim sifatida ishlashini ta'minlaydi albatta ko'pchilikni hayoliga birinchi navbatda nerv tizimi kelishi tabiiy lekin nerv tizimidan tashqari organizmni boshqaruvda endokrin tizim ham ishtirok etadi va bugungi darsimiz aynan mana shu endokrin tizim faoliyatiga bag'ishlangandir endokrin tizim endokrin bezlaridan iborat va ushbu endokrin bezlar qonga biologik faollikka ega bo'lgan garmonlarni ishlab chiqaradi garmonlar esa nishon a'zolariga ta'sir etib o'zini biologik effektini ko'rsatadi demak biz endokrin tizimni yuqoridan pastga qarab o'rganamiz ya'ni yuqorida joylashgan endokrin bezlardan pastga qarab yo'nalamiz hamda endokrin tizim bezlari ularni ko'rsatuvchi biologik effektlari hamda ularni ishlab chiqaruvchi garmonlarni ko'rib chiqamiz va keling shpargalka tariqasida ushbu uh, belgilarni yozib qo'yamiz ya'ni endokrin bezlar ularning biologik effekti hamda ular ishlab chiqaruvchi çı, garmonlar va demak biz o'zimizga xaritani tuzib oldik ya'ni endokrin bezlar ularning effekti va garmonlari hamda biz yuqoridan pastga qarab yo'nalgan holatda ushbu punktlarni ya'ni ushbu jihatlarni ko'rib chiqamiz demak yuqoridan pastga qarab yo'nalganimizda birinchi endokrin bez bu gipotalamusdir gipotalamus bosh miyaning bir qismi hisoblanadi va u nerv tizimi hamda endokrin tizim o'rtasida tarjimon yoki vositachi vazifasini o'taydi ya'ni u bosh miyadan kelayotgan nerv impulslarini garmonlar yoki gumoral ko'rinishga o'tkazib beradi va shu yo'l orqali u o'zidan pastda joylashgan gipofiz bezini faoliyatini boshqaradi ya'ni gipofiz orqali organizmdagi barcha bezlar faoliyatini boshqaradi va shu sababli gipotalamusni asosiy biologik effektini boshqaruv deb yozib qo'yamiz gipotalamus ishlab chiqaruvchi garmonlar bevosita gipofezni faoliyatiga ta'sir etadi ya'ni yuqorida aytganimizdek gipotalamus gipofiz orqali organizmdagi barcha bezlarni boshqaradi va shu sababli gipotalamusni ishlab chiqaruvchi garmonlari asosan ikki ko'rinishda ya'ni gipofizni stimullovchi hamda gipofizni tormozlovchi garmonlardir va ularning nomi liberinlar hamda statinlardir liberinlar va statinlar liberinlar hamda statinlardan tashqari gipotalamusda oksitasin hamda uh, antidiuritik garmon ishlab chiqariladi va keling ularni ham bu yerga yozib qo'yamiz antidiuritik garmon hamda oksitasin ushbu ikki garmon ya'ni antidiuretik garmon hamda oksitasin gipotalamusda ishlab chiqarilishiga qaramay ular gipofizda saqlanadi ya'ni gipofizning orqa qismida neyrogipofizda saqlanadi va bu yerdan qonga chiqariladi endokrin ierarxiyasida gipotalamusdan so'ng gipofiz bezi turadi gipofiz bezi gipotalamusning shundoqqina ostida asos suyagining turk egarchasi nomli o'sig'ini ustida joylashgan hamda gipofiz gipotalamusdan kelayotgan signallarni qabul qiladi va organizmdagi barcha ichki sekretsiya bezlari faoliyatini xuddi dirijor kabi boshqaradi va keling bu yerga gipofiz hamda uning faoliyatini dirijor deb yozib qo'yamiz bizni gipofiz bezi hamda uni ishlab chiqaruvchi garmonlarga bag'ishlangan alohida videomiz bo'lganligi sababli bugungi darsimizda biz gipofizga unchalik to'xtalib o'tmaymiz va uni chetlab o'tamiz demak yuqoridan pastga qarab yo'nalishda davom etamiz va navbatdagi endokrin bez bu qalqonsimon bezdir va keling uni nomini ham doskamizga yozib olamiz qalqonsimon bez qalqonsimon bez bo'yin sohasida traxeyani old qismidan o'rab olgan bo'ladi va agar istasangiz ushbu bezni siz barmoqlaringiz bilan paypaslab ko'rishingiz mumkin va agarda oldingizda bu tekshiriluvchi bo'ladigan bo'lsa undan yutinishini iltimos qiling va yutinish jarayonida qalqonsimon tog'ayga e'tibor bering qalqonsimon tog'ayning old qismida yutinish jarayonida siz aynan mana shu qalqonsimon bezni harakatlanishini ko'rishingiz mumkin bo'ladi qalqonsimon bezning asosiy vazifasi modda almashinuvida ya'ni metabolizmda faol ishtirok etishdir va keling bu yerga metabolizm deb yozib qo'yamiz hamda qalqonsimon bezning ishlab chiqaruvchi garmonlariga t uch hamda t ta to'rt garmonlari yoki teranin hamda teraksin garmonlari kiradi va ushbu garmonlar metabolizmni kuchaytiradi t uch hamda t to'rt garmonlaridan tashqari simon bezda kalsitanin garmoni ishlab chiqariladi kalsitanin garmoni organizmda kalsiy almashinuvida ishtirok etadi ya'ni u qondagi kalsiyni miqdorini kamaytiradi hamda organizmdan kalsiyni chiqib ketishini oshiradi qalqonsimon bezning orqa qismida 4 dona moshdek keluvchi bezlar joylashgan va bu bezlarning nomi qalqon oldi bezlaridir qalqon oldi bezlari organizmda kalsiy almashinuvida ishtirok etadi va keling buni yozib qo'yamiz kalsiy almashinuvi deb va oldi bezi ishlab chiqaruvchi garmon bu parad garmondir parat garmon yuqoridagi kalsitaninga qarama qarshi ta'sir ko'rsatadi va u qondagi kalsiy miqdorini oshiradi hamda organizmdan kalsiyni chiqib ketishini kamaytiradi shu o'rinda qalqon oldi bezi bilan bog'liq qiziq ma'lumot ya'ni qalqon oldi bezi avtonom bezlar qatoriga kiradi ya'ni ular gipofizni boshqaruvga bo'ysunmaydi qalqon oldi bezi faoliyatini qondagi kalsiy miqdori boshqaradi ya'ni agarda qondagi kalsiyni miqdori kamayib ketsa unda qalqon oldi bezi faollashadi va qonga parat garmoni ishlab chiqariladi agarda qondagi kalsiyni miqdori ortib ketadigan bo'lsa unda parad garmonini ishlab chiqarilishi kamayadi va shu yo'l orqali qalqon oldi bezini faoliyati boshqariladi demak endi navbatdagi bezga to'xtalamiz va navbatdagi bezlar bular buyrak usti bezlaridir va keling bu yerga buyrak usti bezlari deb yozib qo'yamiz buyrak usti bezlari o'zining nomidan ham ma'lumki ular ikki buyrakning ustida joylashgan bo'ladi va ushbu buyrak usti bezi gistologik jihatdan ikki qismga bo'linadi ya'ni po'stloq qismi hamda mag'z qismiga bo'linadi po'stloq qismi o'z navbatida yana uch qismdan iborat bo'ladi ya'ni koptokchali zona tutamli zona hamda torsmon zona bunday bo'lishidan asosiy sabab har bir zona o'zidan garmon ishlab chiqaradi ya'ni koptokchali zonadan mineralo kortikoidlar ishlab chiqariladi mineralkartikoidlarning asosiy vakili aldosteron garmonidir aldosteron garmoni organizmda suvni ushlab qoladi va shu yo'l orqali arterial qon bosimni boshqarishda ishtirok etadi tutamli zonidan esa kortikosteroid garmonlar ishlab chiqariladi kortikosteroid garmonlar asosiy stressga qarshi garmonlar va shu bilan birga ular organizmda yallig'lanish jarayonini kamaytiradi to'rsimon zonadan esa jinsiy garmonlar ishlab chiqariladi jinsiy garmonlar ayollarda hamda erkaklarda ikkilamchi jinsiy belgilarni paydo bo'lishi hamda reproduksiyada ishtirok etadi buyrak usti bezining mag'iz qismidan esa katexolaminlar ishlab chiqariladi va keling ularni ham yozib qo'yamiz katexolaminlar deb katexolaminlarga adrenalin hamda noradrenalin kiradi chet el adabiyotlarida adrenalinni epinefrin noradrenalinni esa nor epinefrin nomi bilan ham yuritishadi va buni bilib qo'ysangiz sizga zarar qilmaydi hamda navbatdagi bez bu oshqozon osti bezidir oshqozon osti bezi aralash bezlar qatori kiradi ya'ni u ham ekzokrin ham endokrin faoliyatni olib boradi va keling bu yerga oshqozon osti bezi deb yozib qo'yamiz oshqozon osti bezi epigastral sohada oshqozonni hamda qorin pardani ortida joylashadi va oshqozon osti bezining asosiy vazifasi qondagi qand miqdorini boshqarishdir hamda oshqozon osti bezi ishlab chiqaruvchi garmonlarga insulin hamda gulyukagon garmoni kiradi <imitation> insulin garmoni qondagi qand miqdorini kamaytirsa glukagon garmoni qondagi qand miqdorini oshiradi va ushbu ikki garmon bir biriga antagonist ya'ni qarama qarshi ta'sir ko'rsatuvchi garmonlar qatoriga kiradi va shu bilan birga oshqozon osti bezi ham avtonom bezlar qatoriga kiradi ya'ni qalqon oldi bezlar kabi oshqozon osti bezi ham gipofizni boshqaruvi ostida emas ya'ni oshqozon osti bezi avtonom garmondir va ushbu oshqozon osti bezi faoliyatini qondagi qand miqdori boshqaradi hamda bizning klassifikatsiyamizdagi navbatdagi hamda so'nggi bezlar bular jinsi bezlardir erkaklarda jinsi bezlar urug'donlar ayollarda esa tuxumdonlar ko'rinishda bo'ladi va keling mana bu yerga ularni chizib qo'yamiz erkaklarda uh, urug'donlar moyakda joylashgan ayollarda esa uh, bachadonni yonida tuxumdonlar joylashgan bo'ladi va keling doskamizga ularni ham yozib qo'yamiz ya'ni erkaklarda urug'donlar ayollarda esa tuxumdonlar ushbu jinsiy bezlar yuqorida aytganimizdek reproduksiyada ya'ni o'zidan keyin nasl qoldirishda hamda ikkilamchi jinsiy belgilarni paydo bo'lishida ishtirok işte, etadi va keling bu yerga ikkilamchi jinsiy belgilar deb yozib qo'yamiz hamda urug'donlar ishlab chiqaruvchi garmonlar bular androgenlar tuxumdonlar ishlab chiqaruvchi garmonlar esa esterogenlar ushbu endokrin bezlar hamda garmonlarni ro'yxatiga qarab qanday qilib ma'lum bir bez nishon a'zoga yetishi mumkin degan savol paydo bo'lishi mumkin hamda men ushbu endokrin tizim ishlashini xuddi radiostansiya ishlashiga o'xshataman ya'ni ma'lum bir radio va keling bu yerga ushbu radiostansiyani chizib qo'yamiz ya'ni tasavvur qilaylik bu bir yuz bir fm han akademiyasi radio stansiyasi va ushbu radiostansiya aynan mana shu bir yuz bir to'lqinida ishlaydi hamda periferik a'zolar biz eshitayotgan radiodir va biz ushbu radiomizni aynan bir yuz bir to'lqiniga sozlasakgina biz ushbu bir yuz bir fm radio stansiyasini eshitishimiz mumkin va ko'pgina radio stansiyalar ichidan aynan mana shu bir yuz bir fmni eshitamiz xuddi shunday endokrin tizim ham o'zi ishlab chiqargan garmonlarni qabul qilib oluvchi ya'ni nishon a'zolarida endokrin tizim ishlab chiqargan garmonlarni qabul qiluvchi maxsus retseptorlar joylashgan bo'ladi va ushbu retseptorlar hamda garmonlar bir biriga xuddi quluf kalitga qanday mos tushsa ular ham bir biriga xuddi shunday mos tushadi endokrin bez hujayralari hamda nishon a'zolar o'zaro bir biridan turli xil masofada joylashgan bo'lishi mumkin va shunga qarab endokrin boshqaruv bir necha turga bo'linadi va birinchi boshqaruv turi bu autokrin boshqaruv turidir autokrin boshqaruvda ma'lum bir hujayra ishlab chiqargan biologik faol modda bevosita shu hujayrani o'ziga ta'sir qiladi va ushbu hujayrani faollashtirishi yoki tormozlashi mumkin va bunga misol qilib t hujayralarni olamiz ya'ni t hujayralar o'zidan biologik faol modda ya'ni interlekinlarni ishlab chiqaradi interlekinlar bevosita ushbu t hujayrani o'ziga ta'sir qilib uni stimullashi mumkin va bunday boshqaruv usulini biz autokrin boshqaruv deb nomlaymiz navbatdagi boshqaruv turi bu parakrin boshqaruv turidir va keling parakrin deb yozib olamiz hamda parakrin boshqaruvga oshqozon osti bezda joylashgan alfa hamda betta hujayralarni misol qilib keltirsak bo'ladi va bu alfa hujayralar mana bu esa betta hujayralar hamda alfa hujayralar ishlab chiqargan gulyukagon garmoni ularning bevosita yonida joylashgan betta hujayralarni tormozlaydi yoki betta hujayralar ishlab chiqargan insulin garmoni alfa hujayralarni bloklaydi va shunday qo'shni hujayralarni o'zaro bir birini boshqarish usulini biz parakrin boshqaruv deb nomlaymiz hamda so'nggi boshqaruv usuli bu endokrin boshqaruv usuldir ya'ni bir biridan uzoqda joylashgan nishon hujayrani boshqaruv usuliga biz endokrin boshqaruv deymiz va bunday boshqaruvga gipofizni qalqonsimon bezni boshqaruvini misol qilib keltirishimiz mumkin ya'ni gipofiz ishlab chiqargan tereotrop garmoni yoki adabiyotlarda buni tereotit stimulating xormon deb nomlashadi tereotis stimulating gormon ya'ni tereotrop garmoni bevosita qalqonsimon bezni faollashtiradi va bu yerda t uch hamda t to'rt garmonlarini ishlab chiqarilishiga olib keladi ya'ni uzoq masofada joylashgan hujayralar o'rtasidagi boshqaruvni biz endokrin boshqaruv deb nomlaymiz hamda bugungi darsimizda biz qisqacha endokrin bezlar ularning biologik effekti hamda garmonlar haqida tushunchaga ega bo'ldik hamda shu bilan birga biz endokrin boshqaruv ya'ni gumoral boshqaruvni turlarini o'rganib oldik